Salom, bugun biz sizlar bilan sizning smartfoningiz o'rnini butunlay bosa olmaydigan, ammo unga juda ham yaxshi qo'shimcha bo'la oladigan Huawei Z1 Plus haqida gaplashamiz. Xo'sh, unpackingga unaqa har galgidek chuqurlashib o'tirmasdan, ichidagi komplektatsiya bilan yengilligini tanishtirib o'tadigan bo'lsam. Yana bitta himoya uchun javob beradigan plyonka. Ular ikkita. Va qimmat upakovka kabi bitta qo'lda ochsangiz bo'ladi. Apparatni o'zib. Telefonimizning 20 ta asosiy funksiyasi chop etilgan flyer, hozirgi kunda ko'p smartfonlarda uchramaydigan blok pitaniya, alohida batareya va albatta Huawei'dan 1 yillik kafolat. Hamma yerda standart hisoblanadigan instruksiya. Bo'ldi. Telefonni dizayniga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda uni eksploatatsiyasi, aniqroq aytadigan bo'lsak, batareykani joylashtirish o'zingiz ko'rib turganingizdek juda ham oson. Har galgidek mazza qiladigan joy. Birinchi navbatda telefonni tashqi ko'rinishiga e'tibor beramiz. U Motorola Razr dizayni asosida ishlangan. Telefonning oldi qismi o'sha Motorola kabi juda ham yupqa va ingichka metalldan tashkil topgan. Metal sizni telefoningizni himoyasi va uni mustahkamligini ta'minlab beradi. Uni ingichkaligi esa sizni qo'lingizda bu telefon chiroyli dizaynda ishlatilishini ta'minlab beradi. Alo, darvoqa, Huawei Z1 Plus telefonlari 3 xil rangda taqdim etilgan. Bu Black, Dark Blue va Grey. Ayollar va erkaklarga moslashtirib qilingan. Didingizga qarab xarid qilaverasiz. Xo'p, mazkur telefon nimasi bilan afzal? Birinchi navbatda u juda ham qulay. Ya'ni istagan cho'ntagingizga sig'ib ketaveradi. Yana juda ham qulay bo'lgan knopkalar, yodimizda tutamiz, Razr stilida. Ovozni past yoki balandlatish uchun knopkachalar. Bunda hattoki kamera ham bor. To'g'ri, fotosessiya qila olmaysiz u, ammo tezgina shunday chiqardingiz, shunday suratga oldingiz va saqlab qolish uchun yetadi. Telefonning oldi qismida juda ham chiroyli panel mavjud. Unda 3 ta indikatorni kuzatishimiz mumkin. Birinchisi sizga kelgan SMS xabarlar, ikkinchisi siz o'tkazib yuborgan qo'ng'iroqlar, uchinchisi esa batareya holatini sizga yetkazib beruvchi indikatorlar. Bundan tashqari mana shunday konstruksiyaga ega bo'lgan telefonlar uchun juda ham qulay hisoblanadigan mikro USB zaryadlovchi porti mavjud. Telefonimiz soatiga 1300 mAh'ga ega bo'lgan batareya bilan jihozlangan. Bu kabi telefonlar uchun bu juda ham ko'p degani. Agar o'rtacha ishlatganingizda 4-5 kunga bemalol yetib beradi. Keling, telefonni yoqib ko'ramiz. Juda ham yorqin ekran. Minimalizm asosida ishlangan menyu. Ortiqcha narsalar yo'q, lekin eng kerakli bo'lgan barcha funksiya mavjud. Mazkur telefonni shaxsan menga eng yoqqan funksiyasi bu ham GSM ham CDMA standartlari asosida ishlay olishi. Ya'ni siz yulduzcha tugmasini bosib tursangiz, standartlardan birini tanlab olishingiz mumkin. Va sizda shu o'rinda bir savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Ikkala standartimizni bittada ishlatsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Buning uchun siz faqatgina periadressatsiya, ya'ni qo'ng'iroqlarni yo'naltirish funksiyasidan foydalansangiz bo'ldi. Mazkur telefon zamonaviy tadbirkorlar, qolaversa eski dizaynda ishlangan telefonlarni xush ko'radiganlar uchun juda ham zo'r tanlov. Bundan tashqari, mazkur telefon Razr telefoni dizayni asosida ishlangan. Yodingizda bo'lsa, Razr 2006-2007 yillarda bugungi iPhone kabi juda ham mashhur edi. Sizlar bilan Jalol Nasrullayev bo'ldi. Har galgidek, kelajakda ko'rishguncha.